Ibrohim alayhissalomni ikkita oilasi bo'ldi. Hojar va Sara onamiz. Hojar onamizdan Ismoil alayhissalom dunyoga keldi. Ismoil alayhissalomdan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam payg'ambar bo'lib yuborildi. Ismoil alayhissalom payg'ambar va bu yerda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam payg'ambar. Uni orasidagi Ismoil alayhissalomni to Rasululloh sallallohu alayhi va sallamgacha bo'lgan farzandlarning ichida payg'ambar chiqmadi. Ammo Sara onamizdan Ishoq alayhissalom payg'ambar bo'lib yuborildi. Yaqub, Yusuf, Ayyub, Yunus, Musa alayhissalom, Harun, Alyasa, Ilyas, Davud, Sulaymon, Zakariya, Yahya, Isa alayhissalom. Lekin Imom Shofiy aytganlaridek, butun payg'ambarlarga berilgan mo'jizalar deyarli Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga berildi. Masalan, Musa alayhissalomga dengiz yorildi, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga oy yorildi. Musa alayhissalom hassalari bilan toshni urib suv chiqardilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam barmoqlarini orasidan suv otilib chiqdi. Sulaymon alayhissalomga shamol bo'ysundirildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga buroq bo'ysundirildi. Yusuf alayhissalom azizi Misrda eng azizi edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dunyoni azizi. Iso alayhissalom o'liklarini tiriltirdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam siz u bizdan tashkil topgan o'lik qalblarni tiriltirdi. Deyarli hamma payg'ambarlarga berilgan mo'jiza Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga berildi. Biz bironta payg'ambarni orasini ajratmaymiz. La nufarriqu bayna ahadin min rusuli. Hamma payg'ambarga iymon keltiramiz.